aylanib ketdi ovozingizdan. Ya, qayerdasiz? Alo. O'chirib qo'ydi. Shartingizni bering, men ketdim keyin. Abi yapmaydi. Ha, shart ketdim ben. Nima shart? Qari, qari. Ha. Sizga shart. Ha. Yerga yotasiz, shaytonlab yig'lab. Voy, yapmaydi Sulton Muhammad og'alari. Depalash vardı. Haydi yerge urup yığılıp şaytanlayız. Ben şart bu sultan. Ben sizi ona korlamayayım. Nermeni şart vereyim. Ertekin videoyu takıydı beni. Beni videoyu takıydı. Zor böyle. Böyle böyle böyle. Şaytanlar. Ya menga hayp kerak. Menga hayp kerak emas, orasini emsin. Bering boshqa sharti. Boshqalar bilan o'ynaysiz unaqa. Voy. Bering, bering, narvari sharti. Aka bir ekan bilan gaplashaylik. Ha, gaplashaveraylik. Sharti berib qo'ying, men ketaman akaga. Aka, bir minut, aka bir ekan. Atak zo'r shart bo'ldi. O'chirib qo'yapti, cho'rniga topdi shekilli. Azimjon. Ey, bitta shart bering, men ozgina qilib berib ketaman. Davay. Bo'lasan, qari. Qari, rolga kirishasiz, rolga kirishib, haydot, yeb qo'ydingiz Sulton Muhammad og'alari deb balashvardi, deb yig'lab yurasiz, yotmasangiz bo'lmasam. Davay, bo'ldi. Ozgina 30 sekund qilib beraman. Bosmang start. Yo'q, qanaqa bo'lib bosib qo'y, ispitaliyagacha. O, men bundan keyin shartdan emas lekin. O'pdi. Davay. Davay. Ay da deb qo'ydik. Yig'lab. Yig'lab. Qal oyog'i yeb qo'ydi, orasini esa Sulton dokalari yomon ekan. Bu yomon bola ekan bu. U qattiq urib olar ekan bilan yeb qo'ydi. Nima qilamiz endi, qal oyog'? Voy da. To'q qo'shnilar yugurib chiqadi, voy da. Tozi. Ha, shunaqa ahvoli. Basmalislar sevib eshitadigan ustim. Ahvolini qaranglar, shartta ahvolini yaramas. Yig'lang. Deb qo'ydi Sulton aga, Muhammad kelib qo'ydi bu iplos shartlar. Og'alari qattiq ekan deb balashvordi. Og'alari qattiq ekan tepalashvoribdi, orasini emsin, maylidi nima deymiz endi. Yig'lang. Chapkalaringizni yeching, rolga kirishib yig'lang. Yeb qo'ydik, o'rtoqlar Sulton Muhammadga yeb qo'ydik. Men shu mustim. Yomon qo'yatdi orasini emsa yeb qo'ydik. Tugadi ispitaliya ber, xaloyiq. Ispitaliya bermadi.